Siz meditsina sohasida qobiliyatingiz bormi yo'qmi? Qayerda o'qiysiz? Prezident maktabida o'qiysiz. Siz hali meditsina sohasida qobiliyatingiz yo'q. Universitet. Demak, siz meditsina sohasida niyat qildingiz insonlarni davolash, to'g'rimi? Albatta siz meditsina sohasiga kirishingiz kerak universitetga. Kiring chet elda universitetiga meditsina sohasi. Siz chet eldan olib kelmoqchisiz mutaxassislar. Demak, siz chet elda oldiga borishingiz kerak. O'sha yerda meditsinani o'qing universitetda. Ve o yerde okuyandan ki şu sahada albatta işleyin. Siz üniversiteyi bitirip sırası mı? Onlar klinike açışken mi? Aklım yetmeyin. Ve siz açken klinikeye mi? Mesela bormagan bulardım. Siz aldın, okudunuz, iş organdayız, tecrübe topladınız. Ana ondan ki gün özizli klinikeyi açtınız. Ve atrofizgi küçülü mütehessislerde tutanlaştı başladınız, yığıştı başladınız. Ana onda ucum ana biznesi başlanan. Xo'p, qarang, shu joyda siz meditsina sohasida ketmoqchimisiz? Doktor House degan kinoni hamma seriyasini ko'rishingiz shart. Juda kuchli kino, Doktor House. Ko'rgansiz? Ana shu kinoni ko'rasizda, hozirgi aytgan fikringiz noto'g'ri ekanligini o'zingiz tushunasiz. Universitetda 3 yil Universitetda 3 yil praktika, 3 yildanligi ham o'qidi, ham praktika qildi. U nima deydi? Umuman meditsina sohasida endi 1-sinfga qadam qo'ygan bola bo'ladi. Meditsinada siz shunaqa tajribaga ega bo'lasiz, qachonki siz haqiqiy ichiga kirsangiz, haqiqiy ishlasangiz. Chunki har xil kasallar keladi. Har xil kasallarda siz har xil narsalar ko'rasiz. Shu orqali sizning tajribangiz kuchayib boradi. Qo'ying, o'zingizga 5 yil muddat qo'ying, universitetda o'qing, universitetda 5 yildan 5 yil ishlayman, universitetni bitirgandan so'ng va 5 yildan keyin klinika ochaman deng va klinikangizga kuchli kadr qachon keladi? Qachon siz kuchli bo'lsangiz. O'zimdan misol mana o'quv markazida eng yangi ochgan paytimda hech kuchli emas, IELTS 8 bor, kuchli IELTS-chilarni yig'a olmaganman. Nimaga unaqa bo'lyapti desam, oldin o'zingni kuchaytir. O'zing zo'r bo'lgin, keyin atrofingga kuchlilar yig'iladi degan tushunchani tushunganimdan keyin o'zimni ustimda ishlashni boshladim, o'zimni rivojlantirishni boshladim. Ana undan keyin atrofimga kuchlilar yig'ilishni boshladi. Tushundingizmi? Buni Murat Nazarov bilan ham suhbatlashganimizda, mana Murat Buildingni asoschisi Murat Nazarov bilan ham suhbatlashganimda, u ham xuddi shu gapni aytdi. Men qanday qilib kuchlilarni yig'dim? O'zim ustimda ishladim, o'zim rivojlandim. So'ng kuchlilar yig'ildi deb ular menga shunaqa maslahat berdi. Va shu narsani men Ibrohim Gulyan ustozimdan ham eshitgan edim va o'sha 2018dan boshlab o'zim ustimda ishlab, rivojlanib, atrofimga kuchlilarni yig'dim. Mana demak, siz kuchli klinika ochish uchun o'zingiz kuchli bo'lishingiz kerak. Siz o'ylamang, u davr o'tib ketdi. Lubo yaniga jismon tarbiyani bitirgan odam klinika ochsa, yaxshi ustoz nima, doktorlarni olsa, yaxshi oylik bersa, biznes yurib ketaveradi. Bu sharik puf etadi unaqa. Bo'lmaydi unaqa. Toshkentda ko'ring, bunday ko'z bilan ko'ring, eng kuchli klinikalarda asoschisi kuchli doktor. Tushuntira oldim? O'quv markaz ochgan, lekin yopilib ketganlar qancha? O'zi o'quv markaz yoki ta'lim sohasida bo'lmagan inson o'quv markaz ochgandan keyin u qaysidir pog'onaga yetganda yopilishga majbur bo'ladi. Chunki uni atrofida kuchlilar ishlamaydi. Hozirgina mana bitta qiz savol unaqa berdi. Ayolsdan 7 olganman, bitta o'quv markaziga kirsam direktor yosh katta, kamchiliklar juda ham ko'p, hamma g'alati, atmosfera g'alati. Tushuntira oldimmi? Asoschiga juda muhim. Siz biznes egasi bo'lyapsiz, insonlarni ish bilan ta'minlamoqchisiz, insonlarga manfaat keltirmoqchisiz. O'zingiz kuchli bo'lmasangiz nima kerak? Bo'l, tajriba yig'ing. Albatta, u meditsina sohasi va inson hayoti bilan o'ynashish-ku. Maladesnagim, qissa qo'shing meditsinaga.